elektrolitik dissotsiyalanish yetmish uchinchi test o'zbekcha to'plamda oltmish to'qqizinchi test ruscha to'plamda nol butun bir mol natriy digidrofosfat eritmasida nol o'n olti mol kation mavjud kislota qoldig'i birinchi bosqichli disosh darajasi nol besh bo'lsa eritmadagi ayonlarning mol nisbatini toping tuz to'liq dissotsiyalanadi gidroliz va suvning dissotsiyalanishi hisobga olinmasin natriy d gidrofosfat dissotsiyalan birinchi bosqichda natriy plyus di gidrofosfat minus hosil bo'ladi demak kislota qoldig'i birinchi bosqic dissotsilanga nol besh kislota qoldig'i bu ash ikki PO4. bu yerda ozgina xato ketib qoldi. o 4 minus H2 po 4 minus diosilansa H plyus ash p o to'rt ikki minus uchinchi bosqichda işte. ashpo 4 2 minus H plyus po 4 uch minus birinchi bosqich dissotsiyalanishi nol besh kislota qoldig'ini ya'ni 50 foiz ikkinchi bosqichni topishimiz kerak anionlarning eritmadagi anionlarning mol nisbatini toping anion bu digidrofosfat gidrofosfat va fosfat uchalasini mol nisbati kerak demak birinchi bosqichda 0,1. 0,1. nol bir dissotsiyalanadi nol bir natriy hosil bo'ladi birinchi bosqichni dissotsiyalansh darajasi berilmagan birinchi mm. bosqichda demak natriy va digidrofosfatga to'liq dissotsiyalanadi to'liq ajraladi deb olamiz nima sababdan chunki bu yerdagi bog' ion bog' ion bog'lar nisbatan ko'proq dissotsiyalanadi suv ta'sirida ko'proq ajraladi qutbliligi yuqori bo'lganligi uchun va nol bir digidrofosfat hosil bo'ladi nol bir digidrofosfatni ellik foizi ya'ni 0, kısmı, nol besh qismi dissotsiyalanadi nol beshi dissotsiyalanadi nol bir minus nol besh qolgan nol beshi ortib qoladi demak nol beshi ortib qoldi nol beshi dissotsiyalandi nol besh vodorod hosil bo'ldi nol besh demak gidrofosfat hosil bo'ldi endi bizga aytilyapti eritmadagi kationlar u nol mol 0.16. birinchi bosqichda 0.1 natriy ikkinchi bosqichda nol vodorod uchinchi bosqich uchun nol butun nol bir vodorod qolyapti nol butun nol bir demak nol butun nol bir fasfat chiqqan bo'lishi kerak nol butun nol bir dissotsiyalangan bo'lishi kerak gidrofosfat nol butun besh nol butun nol butun nol besh bo'lishi kerak edi mana shu nol butun bir ko'paytirilgan nol butun besh nol butun nol besh bu ham nol butun nol besh bu ham nol butun nol besh mana bu yerdagi 0.05. lekin bu yerda qiymatni o'zgartirmaydi 0.05. butun dan besh ni ayirsam 0.06 qoladi 0.06 dan 0.05 oltidan ayirsam 0.01 chiqadi 0.05 deb o'ylab hisoblaganman hisoblaganmanu lekin nol yozib qo'yganman faqat Xo'p. demak

besh to'rt bir nisbatda bo'ladi